2026-yilda rangi bilan trend bo'lishi kutilayotgan Aurora Ko'ksaroy va Angola Black tabiiy granitimizdan kombinatsiya qilganmiz. Ko'pchilik bizdan dilafason so'ragandi. Ko'pchilikda fikrini inobatga olgan holda dilafason qildik. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli chiqdi. Bu sokolimiz ajralib turgan narsasi dilafason emas, qopqog'i bo'ldi. Qopqog'i obmanka ko'rinishida yum-yumalaq qilib chiqarganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Choklariga Binfix Granit kelayimizni Bestsvetadan ishlatganmiz. Agarda sizni ham choklaringiz mana shunday mayin, nafis bo'lishini xohlasangiz, Binfix Granit kelaylarni ishlating. O'ta ham yumshoq, o'ta ham sifatli mahsulot. Aynan shu sokolimizga kelgan bo'lsa 1 metr 950 ming so'm chiqdi. Sokolimiz yerdan balandligi plyonchasi bilan 80 sm, umumiy ketgan mahsulot esa 1 metr kvadratni tashkil qiladi. 950 ming so'm narxiga nimalar kiradi? Aynan mana shu Aurora Ko'ksaroy granitimiz va Angola Black tabiiy granitlarimiz kiradi. Shu mahsulotlarni kesib berishimiz va faskalarini chaqlab berishimiz kiradi. Ya'ni bu mahsulotlar sizning xonadoningizga yarim tayyor ko'rinishda yetib boradi. Xonadoningizda qiladigan ishlar mana shu mahsulotlarimiz yarim tayyor ko'rinishda yetib borgandan keyin, ya'ni detal bo'lib borgandan keyin ustalarimiz chiroyli qilib terib, orqasiga loy qo'yib berishlari qoladi xolos. Albatta toshlar orqasiga sim ochishlari ham esdan chiqmasa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Agarda siz ham xonadoningiz sokol qismi mana shunday yarim tayyor sokol mahsulotlardan qisqa muddatda hech qanaqangi bosh og'riqlarsiz bitishini xohlasangiz, pastki raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. Bizning sahifamizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'ling.